Wait in town and tell the people. Assalom aleykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari e'tiboringiz markazida janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan SportPlus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi yangiliklarimizni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. SportPlus oilasi a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari, mana shu videomiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz. Bugungi yangiliklarni boshladik. Bellator jangchisi Conor McGregorning sparring partneri Dylan Dennis UFC chempioni Xabib Nurmagomedovni toza greplingda sindirib tashlashini ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, Xabib kuchsiz sambo egasi va jiu-jitsu bilan Xabibni bemalol sindirish mumkin ekan. Bu haqda Dylan Dennis jurnalist Forgerdo bilan bo'lib o'tgan intervyuda ma'lum qildi. Dylan Dennisning gaplari: "Ha, albatta, kela qol Xabib. Buning qiyin bo'lishini hammamiz bilamiz. Men seni toza greplingda sindiraman. Yana bir kishi seni kutyapti." Conor McGregor deb aytib o'tdi Dylan Dennis. Do'stlar, bu Dylan Dennisning Xabib haqida birinchi marta bunaqa gaplarni gapirishi emas. 2018-yil Xabib Nurmagomedov va Conor McGregor jangidan oldin ham Dylan Dennis shunga o'xshagan asossiz quruq gaplarni gapirgan edi. O'shanda Conor Xabibdan greplingda anchagina kuchli. Agar ular tatamida toza grepling tushishsa, Conor uni yanchib tashlaydi. Hattoki Chet Mendes va Michael Johnson ham greplingda Xabibdan kuchli deb aytib o'tgan edi Dylan Dennis. Ammo Conor McGregor va Xabib Nurmagomedov o'rtasidagi jangda bu bolaning gaplari 1%ga ham o'zini oqlamagan. Jang davomida Xabibni haqorat qilib, oxirida Xabibning unga hujum qilishiga sabab bo'lgan edi. Do'stlar, Dylan Dennis 100% Xabibni stoykada ham, greplingda ham yenga olmasligi aniq. UFC'ni yaxshi tushunadiganlar bo'lsa, quyidagi narsaga o'z fikringizni bildiring. Nima deb o'ylaysiz? UFC jangchilari uchun greplingni rivojlantirishda qaysi biri yaxshiroq? Jiu-jitsu yoki sambo? Fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Conor McGregor oilasida yana bir xushxabar. Conor McGregor va uning turmush o'rtog'i D. Devlin 2021-yilda yana bir farzandni kutishmoqda. Bu haqda Conor o'zining Instagram sahifasida xabar berdi. U bu postda uning 3-chi farzandi o'g'il bola ekanligiga ishora qilgan. Eslatib o'taman, Conor va D. Devlinda hozirgi kunda 2 farzandi bor. Bitta o'g'il va bitta qiz. Yevropada 3 farzandlik oilalar bular juda kam uchraydigan holat. Mana shunaqa kamyob oilalardan biri McGregorlar oilasi sanaladi. Yaxshi bilasiz, Conor McGregor Xabib Nurmagomedovni anchadan beri haqorat qilib, Xabibga yoqimsiz gaplarni gapirib keladi. Xabib Conorning mana shunaqa gaplariga javob qaytardi va Conor bilan jangida o'zini Conorning otasidek his qilganini ma'lum qildi. Xabibning gaplari: Conorning yoqimsiz gaplari. Ha, u anchadan beri menga gapirib keladi. Ammo men uni kaltaklashni boshlaganimda o'chib qolgandi. Bu shunchaki biznes degandi. O'shanda mening ham biroz kayfiyatim tushgandi. Men buni aqliy tomonlama yoqimsiz qabul qildim. Men uni ko'tarib yerga yotqizdim va zarbalar berishni boshladim. U menga bu shunchaki biznes deb javob qaytardi. Xuddi shu yo'l bilan mening zarbalarimdan qochishga harakat qilayotgandek tuyulardi. U xuddi otasining oldida yomon ish qilib qo'ygan va otasi uni jazolayotgan bolaga o'xshardi deb aytib o'tdi Xabib Nurmagomedov. Do'stlar, bilmaydiganlar uchun aytib o'taman, UFC 229 Xabib Nurmagomedov va Conor McGregor o'rtasidagi jangda Xabib Conorni urayotib, "Ana endi gapir" deb aytgan va bunga javoban Conor "Bu shunchaki biznes" deb javob qaytargan edi. UFC jangchilari bilan muntazam ravishda Twitterda yoki Instagramda jang qilib kelayotgan menejer o'zingiz bilganingizdek Ali Abdulaziz sanaladi. Bu safar Ali Abdulaziz va Conor McGregor o'rtasidagi mojaroga Hamzat Shimayev ham aralashdi. Conor o'zining Twitterida "Xabib meni masxara qilishga urinyapti" deb yozib qoldirgan va o'sha postni o'chirib tashlagan edi. Ammo Xabib Nurmagomedovning menejeri Ali Abdulaziz bu postga javob qaytarishga ulgurgan edi. "Sen kletkada Xabibga bu shunchaki biznes deb aytding. Nega bunaqa gaplarni gapirganingni hammamiz yaxshi bilamiz. Chunki sen mas eding va kayfda eding" deb javob qaytargan edi Ali Abdulaziz. Yo'q joydan bu suhbatga Hamzat Chimayev ham aralashdi.
va quyidagi gaplarni Twitter'da yozib qoldirdi. Ya'ni o'zining menejeri Ali Abdulazizga javob qildi. Tashvishlanma katta aka. Men o'zim sen uchun bu jo'jani yanchib tashlayman deb yozib qoldirdi Ali Abdulaziz. Do'stlar, mana shu narsaga pastda o'z fikringizni bildiring. Nima deb o'ylaysiz? Hamzat Chimayev Conor McGregor haqida bunaqa katta gapirishga haqlimi? Shaxsan meni fikrimcha, Hamzat Chimayevga hali Conor haqida gapirish va u bilan jang qilish uchun anchagina bor. Siz ham o'z fikrlaringizni albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Mana do'stlar, bugungi roligimiz ham o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda SportPlus kanalda ko'rishguncha. Xayr, sog' salomat bo'ling.